ashraf g'ani afg'onistondan pul to'la mashinalar bilan qochgani ma'lum bo'ldi bu haqda ria Novosti xabar bermoqda afg'onistonning sobiq prezidenti g'ani kobuldan pulga to'la mashinalar bilan qochib ketdi ammo hammasi ham vertolyotga sig'madi va ko'p narsa aeroportda qoldi deb yozadi manbada shu va shu kabi ma'lumotlarni bizning kanalda birinchilardan bo'lib tomosha qiling bizning videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga подписаться tugmasini bosib qo'ying